to'lqin. Isqirtlik ma'budi yana keldimi deymi? Kim? Timur Jo'rays. Qandaysan? Zo'rmisan? Sizlar kelmaganlaringda hammasi yaxshi edi. Ha, xijolat bo'lmasa yosh bolada. Hadosin dasturxonga qara. Ha, qo'lga nima qildi? Sindirdik-da. Nech pul ketdi? 5 million ketdi jo'ra. Ketgan bo'lsa 500 million doktorga ketdi. Qolgani sira qilgan mehmonlarga ketdi. Bizaga ham oson emasda, yetti balamiz bor, uyda yegan nonimiz yo'q. Jo'ra, vaqtida o'qimaganmiz, tayinli pul ham kelmaydi bir joydan. Iya, buni yo'li oson-ku. Mana bunday quyosh panelini 50 kilovatini o'rnatsangiz, har oy doimiy ravishda 11 milliondan 12 milliongacha daromad qilasiz. Mabodo kreditga olsangiz ham umuman bosh og'riq bo'lmaydi. Hamma yugur-yugurlarni o'zlari hal qiladi. Eng muhimi, uyingizda umuman svet o'chmaydi. Yangajon endi 7 ta bilan to'xtaydi. Nimaga? Endi uyda svet o'chmaydi. Ha yanga. Ahmoq, o svetini bossa o'chi ekan-ku. Ayiblagan iplayotibdi.